Erta tongda boshqarmada boshlangan jarayonlar kun davomida liderlarni qizg'in voqeliklarga guvoh qildi. Jumladan yoshlar yetakchilari, ichki ishlar boshqarmasi binosi, xavfsiz turizmni ta'minlash, akademik litsey, jasorat muzeyi, 3 sektor shtabi binolarida bo'lib qizg'in ish jarayonlari bilan tanishdilar. Klub a'zolari Buxoro viloyat ichki ishlar boshqarmasi huzuridagi tergov boshqarmasiga tashrif buyurib, mazkur tergov boshqarmasida joriy qilingan zamonaviy texnika va texnologiyalar bilan tanishtirildilar. Bevosita ularga mana qarshimiz oldimizda turgan KD yangi avtomashinasi tanishtirildi. Mazkur avtomashina sotib bo'lgan joyga tergov-tekshiruv guruh a'zolari chiqqanda ularning ishlash jarayonlarini tezlashtirish, hozirgi zamon texnologiyalari bilan hamnafas sotib bo'lgan joyni ko'zdan kechirish, sotib bo'lgan joydan olinishi lozim bo'lgan ashyoviy dalillarni sifatli olish, ularni sifatli saqlash uchun juda yaxshi xizmat qiladi. Keyingi manzil Vobkent tumani 3 sektor binosi bo'ldi. Shu kuni sektor rahbarlari aholi bilan uchrashuv tashkil etildi. Qabulda ishtirok etgan Oydin Dilmurod va oilaviy ahvoli og'irligini bildirib, tikuvchilik bilan shug'ullanish uchun yordam so'rab murojaat qildi. Sektor rahbari uning oilaviy ahvolini o'rganib chiqdi va unga tikuv mashinkasi ajratiladigan bo'ldi. Xo'jayinimlar bir yuzlari ishlaydilar. O'g'li bir bachamni bog'chaga beray desam, unga daromadim yo'q, bog'chaga pul to'lashga. Ana xo'jayinimlar bir yuzlari ishlaydilar. Ana shu o'ylamga yordam bo'lsin deb mashinka so'ragan edim-da. Bugun murojaatimni aytdim. Tadbirkorlik qilmoqchiman, tikuvchilik qilmoqchiman. Muammomni aytdim, tushundilar. Endi menga tikuv mashinkasi ajratilay ekan, men bundan xursandman. Kelajak liderlari klubi a'zolariga Qizil hudud hisoblangan Shofirkon tumanidagi Qalmoqon mahallasida jinoyatchilikni oldini olish borasida amalga oshirilgan ishlar haqida ham ma'lumotlar berildi. Ichki ishlar sohasi xodimlarining kunlik ish tartibi, bir kun davomida amalga oshiradigan ishlar bilan tanishyapmiz. To'g'risi, inson qadrini ulug'lash borasida ichki ishlar tizimida amalga oshirayotgan, sektor faoliyatida amalga oshirayotgan ishlarni biz o'z ko'zimiz bilan ko'rib turibmiz. Ham bu ishlar, bu amaliyotlar to'g'risi nima deydi, kelajak liderlari uchun haqiqiy amaliyot vazifasini o'tamoqda. Yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasidagi imkoniyatlar va xodimlarga yaratilgan sharoitlar bilan ham yaqindan tanishildi. Yo'llarda harakat xavfsizligini ta'minlash va yo'l transport hodisalarining oldini olishda foydalanilayotgan yangi innovatsion texnologiyalar taqdimot qilindi. Liderlar o'zlarini qiziqtirgan barcha savollarga to'liq javob olishdi. Kun yakunida Buxoro shahrida tungi xizmatga jalb qilingan xodimlar bilan yo'riqnoma o'tkazilib, shu yerning o'zida kelajak liderlari klubi a'zolariga esdalik sovg'alari topshirildi.